Ushbu she'rimiz bir onajonimizning iltimosi uchun aytilyapti. Ezgulikka to'la bo'lsin yuraklari, ro'yobiga oshsin shirin tilaklari, g'am, anduh ko'rmasin umr yo'laklari. Men ularga berdim borimni axir, qizlarimni xafa qilmagin taqdir. Cho'p kirmasin ko'zlarining qorasiga, yo'ldosh qilgin otasiga, onasiga. Baxtini ko'rsat, omad yoz peshonasiga. Men ularga berdim borimni axir, qizlarimni xafa qilmagin taqdir. Ro'baro qil, ro'baro qil sen hamisha yaxshilarni, teskari qil dili nopok qarshilarni. Mayli, menga ber hayotni tashvishlarini. Men ularga berdim borimni axir, qizlarimni xafa qilmagin taqdir. Shukur deyman. Shukur deyman tirnoqqa bo'lmadim zor, ko'zmunchoq salomat qizlarim bor. Nolimasman sendan hech parvardigor. Yuzlarini bosganida yuzlarimga dunyolarni arishmasman qizlarimga. Peshonamiz bir umrga terda qolmas, o'rmondagi o'lja faqat sherda qolmas.